keyingi o'sha Fotir surasining keyingi 6-oyati. Inna shaytona lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Albatta shayton sizga dushmandir deyapti Alloh taolo. Kimni do'st, kimni dushmanligini aytayapti. Albatta shayton sizlarga dushmandir. Ha? Fattakhidhuhu aduwwa. Bas uni dushman tutinglar. Shayton dushmanmi? Dushman tutinglar. Shaytonni dushmanlikda qilar ishi qilib, keyin shayton qildi deb qo'yadi. Mana shayton yo'ldan urdi deb qo'yadi. A shaytonni yo'ldan urishini bilar ekansan, shaytonni dushmanligini bilar ekansan, shaytonni yomonligini bilar ekansan, nima qilasan shaytonni yo'lda yur? Nima qilasan shaytonga ergashib? Yana shaytonda aybdor qilib qo'yadi. Inna shaytona lakum aduwwun. Albatta dushman sizlarga, shayton sizlarga dushmandir. Fattakhiduhu aduwwa. Ya'ni dushman bo'lganing undan uzoq yur deyapti Alloh taolo. Uni aytganini qilma, uni yo'lda yurma. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytonning ishi nima o'zi desa, u o'z guruhini faqat o'ta qizigan. Shunday do'zax deb qo'ymayapti Alloh taolo. O'ta qizigan do'zax sohiblaridan bo'lishga chaqiradi. Shayton qayerga chaqiradi? Ha? Rahmon masjidga chaqiryapti. Toatga, ibodatga, namozga chaqiryapti Alloh. Shayton qayerga chaqiradi? O'ta qizigan jahannamga birga kirishlikka chaqiradi. Shaytonning yo'lini yurganlar shayton bilan qo'shilib oddiy emas, o'ta qizigan jahannamga shayton bilan birga kirar ekan. Shunga chaqiryapti. U seni ochiq dushmaning. Buni dushmanligini bilgin deyapti. Ulamolarimiz aytadiki, banda dunyo matosiga aldanmasligi uchun dunyo hayoti vaqtincha ekanligi va oxirat hayoti abadiy bo'lishligiga iymoni komil bo'lish kerak. Haligi old orqasiga qaramay ish qilayotgan odamlarni ko'rganlar aytadi, bular ham odammikan deb o'ylaysizlar, emas, deyoramiz. Shuncha ham odam bo'ladi, shunaqa ham noinson bo'ladimi? Shunaqa ham bir yomon bo'ladimi? Shunaqa ham bir iflos bo'ladimi? Qanaqa odam bu deb o'ylaysizlar? Bu qanaqa odam degan savolingizga u oxiratga ishonmaydi. U oxiratga ishonmaydigan odam. Uni javobi shu. U faqat shu dunyo menga bir imkon berildi. Endi yeyishim kerak, ichishim kerak, o'ynashim kerak, kulishim, maishat, kayf sabo yig'ishim kerak. U oxiratga ishonmaydi. Shunaqa ishni qilayotgan odamni ko'rsangiz, bemalol aytishingiz mumkin, u oxiratga ishonmaydi. Bu dunyo hayotini o'tkinchiligini va oxiratni abadiy ekanligiga u ishonmaydi, iymon keltirmagan. Shuning uchun bor kuchini shu dunyoga beribdi. Bor kuchi bilan shu dunyoga xirs qo'yib, dunyo bilan bo'yotibdi. Oxiratda ishi yo'q, chunki ishonmaydi. U oxirat hayotini borligiga, u hayotni abadiy ekanligiga u iymoni yo'q. Kofir u, dinsiz, iymoni yo'q. Shuning uchun Alloh orqasiga qaramaydi, zulmdan to'xtamaydi, birovning haqqidan hazar qilmaydi. Bunaqa odamlar shu oxiratga ishonmaydi bular. Demak, endi inson dunyo hayotini vaqtinchaligini, oxirat hayotini abadiy bo'lishligiga iymon keltirsa deydi, bu dunyoning fitnalariga aldanmaydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyanna lahum a'maluhum fahum ya'mahun. Naml surasi, Chumoli surasida Alloh taolo aytadi: Innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyanna lahum a'maluhum fahum ya'mahun. Albatta oxiratga iymon keltirmagan kimsalarni qilayotgan amallarini o'zlariga chiroyli qilib ko'rsatamiz. O'sha iymonsizlar ham bor-ku. Iymonsizlar bilan da gaplashsangiz, yo biz ham deydi, shu bizni ishlarimizda ham deydi, shu yaxshi bizni ishlar ham deydi. Shu bizni ishlarimizda ham deydi, Allohning roziligi bor deydi. Bu qoni foyda bor deydi, biz yomon ish qilayotganimiz yo'q deydi. Bir ana ko'chada katta bo'lib ko'chada yurgan, ko'cha deydimi, ana ko'cha deydi-ku, odamlarni chaqirib, choyxonalarga chaqirib, majbur qiladigan. Shu ko'chada yurgan bitta bola aytayapti. O'zi deydi, domladagi ko'cha bilan deydi shariat bir xil ekan deydi. Bunda o'ylab qarasam deydi. Haligi o'g'rilar bilan
şeriat o'g'rilardan bir de o'zini deydi nimasini Qur'on sunnatdan olgan ekan ular. Ularda ham boylardan olib kambag'allarga beriladi deydi. Mazlumlar himoya qilinadi, zolimlar nakazat qilinadi deydi. Shu deydi, bir xil narsa. Ko'rdingizmi? U qancha-qancha odamni o'ldirib yuborgan ular bilasizlar? Qancha-qancha odamlar molini tortib olgan. U nechinchi yillar mashina o'g'irlash odati edi. Bir birodarim dedi, o'zimizni mashinalarni 2-3 marta qaytarib sotib olganmiz. İşimizdekini uğurlayıp gidiyorlardı, 5000 verip satıp olalımdı. İşimizdekini uğurlayıp gidiyorlardı, 5000 verip satıp olalımdı. Ahir halinin başına kımmetge düşündüğü gibi, böyle dedi, olmadık dedi, o kettik şu başına. Kança kança adamlar ölüp gittik şuna arkasından. Onlar da kılayetken işe Kur'an'dan alınken, hadisten alınken, şeriatla bir kıl değil.